Ayol 3 nafar farzandını dünyaya keltirdi. Lekin ularning ikkitasi hozir bilan birga. 3-chi farzand sirli ravishda tug'ruqxonada yo'qolganligi aytilmoqda. Lekin 3 nafar farzandni ular ikkita edi degan tibbiyot xodimlariga quyidagicha savollarimiz bor. Unda bu uzi qog'ozlari ularni tranyashkaligini aytayotganliklarini qanday izohlash mumkin? Bu haqda biz jurnalistik surishtiruv olib bordik. Video davomida ushbu holatga aniqlik kiritishga harakat qilamiz. Rahmat. O'sha narkozda bilib turdim. Beldan pastiga berishdi narkozdi-yu. O'sha mana Fatimaxoningizni oldik dedi. Zuhraxonni oldik dedi. Endi Husan bo'yiga navbat deganda men o'sha holsizlarni uflab qoldim. Hech narsani bilmay qoldim. Hech jahonda men ikkita egizayim dunyoga keltirdim. Uflamaganman. Operatsiyani oxirigacha davom etgan, lekin shu farzandimda Husan bo'yiga navbat deganda uflab qoldim. Ona o'zi aytganidek uflab qolganligi uni qo'shtirnoq ichida uxlatilishiga sabab bo'lgan. Bu albatta onaning fikri. Lekin tug'ruq jarayonida ishtirok etgan akusher-ginekolog bunday fikrda emas. Navbatchiligim paytida bu qizimizni tug'ilg'olar boshlanganligi sababli operatsiyaga olganmiz. Operatsiya jarayonida ikkita farzandni o'zim qabul qilganman. Sirozi biz operatsiya jarayonida farzandlarni neonatologga beramiz. Yonimizda 8 ta odam qatnashadi operatsiyada, bitta o'zim bo'lmayman. Yonimda sherigim vrach bilan operatsiya qilgan doktorim Abdukarimova Nozimaxon bo'lgan, men bo'lganman. Operatsiyada har bitta bolani ketma-ketlikda olib, neonatologga beramiz. Neonatologlar qabul qiladi. 2 nafar farzand olganmiz. Men 3 homila, 3 egiz homilaligini ham nima qilmaganman, sababi bizga perevod qilayotgan doktor patologiyada yotgan bo'lgan qizimiz patologiyada 2 martadan UZI'da 2 egiz homila deb bergan. Ko'chadan kelgan, lekin UZI'da 3 egiz homila bo'lganligi uchun qizimiz balki 3tamikan degan nima maqsadda kutgan. Lekin bizdagi UZI o'zimizni prenatal markazda malakali UZI'miz bor. 2 martadan 2 egiz homila berganligi sababli bizda o'zimizda patologiya doktori mana shu egiz homilani operatsiyaga olib o'tgan. Men operatsiya qilayotgan doktorim, operatsiyada haqiqatan ham 2 ta farzand tug'ilgan. Bu narsani hamma doktorlarimiz kimashda qatnashgan bo'lsa, isbotlar tasdiqlab berishlari mumkin. Operatsiyamiz asoratsiz o'tgan. Operatsiyadan keyin qizimiz 4-mi, 5-mi kuni uyiga javob berilgan. Undan keyingi holatini men keyingi doktorga topshiramanda, men smenamni topshirib ketaman. Boshqa hech narsani sizlarga endi nima ham qila olmayman. Shunday bo'lgan vaziyat shunaqa. Katta rahmat. Sizni bu bayonotingizni ortida ikkita savollar ham paydo bo'ldi. Mayli. Buni jonli o'zlari mana nima aytsalar. Mana sizni e'tirozingiz, savollaringiz nimadan iborat edi? Meni shu kelganimda UZI'lar arqasidan o'sha bilaman, opa. Keldim, ha? Xabaringiz o'zingiz yo'q edingiz. UZI bilan kelgan ekansiz. Chunki menga Arifa Askarjanovna ikkinchi kuni uchtaligi, uni yuraklari yaxshi urayotgani, ichaklari ochilgani hammasini ko'rsatib berdi. Men sizlarga ularni topshirdim. Lekin bizni o'zingizda ikkita egiz homilador deb aytganligini qizingiz aytgan-a sizga opa? Yo'q. Lekin endi billa yotgan nimalari tasdiqlaydi hozir. Billa yotganda nima dopler qilar ekansizlar-u? O'shanda hamma o'sha maytda kim edi yana? Erkak kishi. Egiz homila deb berganini istoriyalarimizda ham bordi opa. O'shuning uchun biz rosa shubhalanganmiz. Nahotki Orif opam shu adashdimikin deb. Потому что Orif opa ham juda ham malakali doktor. Lekin bizda Nozimaxon, Nozima Ravshanovnamiz ham. U ham yaxshi malakali doktor. U 2 marotabadan ham egiz homila ko'ryapman. Men 3-uncisini ko'rmayapman degan. Но endi eng asosiysi operatsiya qilgan doktor manman opa. O'sha yerda Nozima Tashpulatovna degan doktor bilan birga operatsiya qilganmiz. 2 nafar bolani olganman. Operatsiyadan chiqib xo'jayinlarini chaqirib reanimatsiyaga. Mana shunaqa ekan, 2 egiz homila ekan deb tushuntirib ham chiqqanman. Rahmat opa deb chiqib ketishgan bo'ldi, lekin uyog'idan har xil gaplar ko'payib ketibdi, biz bexabar ekanmiz. No, keyin prokuraturaga borganimizda eshitdik sizlarning e'tirozlaringizni. O'sha yerda Orif opam bordilar, biz bilan birgalikda borib, UZI'ni bergan tashxisi bu diagnoz emas, bu faqat adashmovchilik bo'lishi mumkin, artefakt bo'lishi mumkin deb aytdilar. Sababi UZI'da adashmovchilik bo'lishi mumkin ekan. Ikki ayniqsa ko'p homiladorliklarda mana shunaqa bir-birini ustiga chiqqan holatlarida adashishi mumkin deb o'zlari tan olib, uzrlarini so'rab ketdilar. O'sha yerda prokuraturada birga o'tirganmiz Orif opam bilan.
ana shunda holat opa. Men bilan gaplashganda faqat shu rostini aytalmagani uchun yuzidan ko'rinib turibdi. Faqat opa, xudoga soling. Har kim qilsa o'z jazosini olsin degan javob bilan meni yubatib jo'natib yubordi. Nikigan, xo'p yozavonli bu qizlarim to'g'ri, lekin servaga bu yoqqa jo'natishdi. Nikigan, qarangki, osha kattaligi bu katta bo'lgan sari menga tushuntirdilaringiz. Bir-birini tiqilib nima qilganchida yana qaytadan osha boshlari ko'ringani bo'lishi mumkin dedilaringiz. Lekin yozavon bizga tasdiqlab beryapti-yu. Opa, men sizni o'zingiz istoriyalaringizni prokuraturada ko'rdim-da, juda ko'p o'ziga tushgan ekansizlar. Bir 15 tacha o'zingizlaringni ko'rdik. Uni ichidan 7-tasidami yo 8-tasidami 2-giz, tranyashka degan joylarni ko'rdik. O'zingizlar har xil ekan. Bittasi adasin, senim ikkitasi adasin, boring 3-tasi. Yo nimaga unaqa bo'lyapti? O'zingizlarga. Men bu narsaga javob bera olmayman. Men operatsiya qilganimda haqiqatda olgan farzandni gapiraman. Xolos topa, o'zingizda adashgan bo'lsa endi ularda qanaqa bo'ladi? Men o'zingiz emasman. Lekin ginekologman, o'zim operatsiyamga javob beraman. Operatsiya jarayonim yaxshi o'tgan, qon ketib qolmagan qizimdan, operatsiyadan keyingi davr yaxshi o'tgan, istimalagani yo'q. Xudoga shukr 4 kunda javob berganmiz. Oyog'i, bolalari sog'lom. No 3ta bo'lganligini, bu o'zingizda adashmovchiligini uni o'zingiz mutaxassislardan so'rang, opa. Endi bu gapingizga spravka yozib beruvchi hamshira biz siz aytgandek balki o'zi adashgandir deb degan xulosaga bordim. Rostdan ham bordim senim. Lekin spravka yozib beruvchi nima hamshira ko'zi ham ko'rmas uni. U o'sha bo'yicha ishlaydi u. 3-chi farzandingiz nobud bo'ldimi? Voy quluq bo'lsin, 3ta tug'ibsiz a? Desa bu yo'q, men egzey tug'dim degan. Uji ongiga egzey uji o'tganda qizman. Egzey tug'dim desa, yo'q opa, menda o'g'il nobud bo'pti. O'shanga ham yozaymikin, nima qilishim bilmayapman. Chaqiraylik, shu yerda ishlaydi u qiz. O'z bilan gaplashasizlar. Men unda bexabarman. To'g'rimi, o'zimga javob beraman xolos opa. Sizda bor, oxirida bor bo'lib chiqyapti-da bola. O'g'il o'shanda ham o'g'il deyilgan, yana o'g'il bor-da oxirida. Oldiga kirib shuni orqasidan javob berayotganimizda o'sha statistam kirib, "Men unaqa gaplar gapirmaganman" degan narsasini eshitdim lekin. Albatta, endi boshqa ilojisi ham yo'q-da. O'zidan chaqirib so'raysizlar, albatta. Uni men bilmadim lekin. Lekin bizda shunday joyki, bu viloyat nimasi muassasasi hech qachon bunaqa voqea bo'lmagan. Albatta, tug'ruqxonadagilarning fikrini bilishimiz oson bo'lgani yo'q. Ular bizni quchoq ochib kutishmadi. Turli bahonalar bilan bizni ichkariga kiritmay, Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura idoralariga qo'ng'iroq qilganini aytib, qo'rqitmoqchi ham bo'lishdi. 5-chi marotaba mana uchta pitman yana kelyapti. Davaytsa chiqib gaplashing ular bilan. Da, eshik darvozani tay. Men darvozani tay deb. Men intervyu olishadi. Davayt. Mana bu mana siz hozir aytdingiz. Uchta pitman yana 5-chi marta keldi. 5-chi marta tushuntiryapmiz. 5-chi marta shahar prokuratura, viloyat prokuratura, Ozodlik radiosiga chiqdi bular. Da. Oxiri Abdusmanga chiqdi. Ular ham keldi. Tushuntirdik, onasi keldi bularni. Tushuntirdik, albatta. Anglashmovchilik bo'lgan. Mana u ruparadagi ultratovush mutaxassisini anaqa qilingan. U buzraf tomonidan da chora ko'rilgan, noto'g'ri ma'lumot berganligi uchun 3ta deb berganligi uchun. Bitta mana Orifa opa degan. Qanaqa chora ko'rilgan? Endi ular xayfsami shunaqa qilganda, tushuntirganda aytgan bo'lishi mumkin, bu ultratovush tashxis qo'ymaydi, ultratovush ko'rinish beradi. To'g'ri aytyapti, bu ayol o'ta semiz, shu ayolmini? Da, bilaman. Shu ayol semizida, semizligi uchun bu sektoralni datchik, da, sektor ko'radi. Bunaqa bunday ko'radi, shu sektorda joylashgan narsani ko'radi. O'sha sektoralligi uchun atka ham betka ham qo'ysa homila ko'rinaveradi. O'shaning uchun menga 3ta ko'ringan degan. Yaxshi. Shu men siz bilan bunday tanishib qolamagandim. Biz ham bu to'g'rimizda chiroyli bitta xalqichida masal. Iloji boricha gaplashmasin. Yo'q, degan yo'q. Bu davlat muassasasi. Davlat muassasasi aynan ochiq bo'lishi kerak, opa. Pожалуйста, ochiq, no bu masalada. 4ta joyga murojaat qilgan. Ozodlikdan telefon qilishgan. Ular bilan men Abdusman kelib tushuntirgan, onasi kelgan, men tushundim opajon sizga hech qanday ma'nim yo'q deb ketdi onasi, o'qituvchi ekan.
Mana qual edi. Mana bular o'zlari shatdalar o'qituvchi. Ha, mana nima bo'ldi? Yana nima qo'zg'alishdi? Sizlar yana nima qo'zg'aldilar? O'sha o'zingizlar meni hech ham tinch qo'ymayapti. Chunki o'zingizlar siz aytdingiz aytganimni. Sizni nima qiynayapti? Nima uchun bizga yopishib oldingiz dedingiz? Qaysi o'zingizlar sizni qiynayapti? Arifa Asqarjonovna 2 kun oldin bergan o'zingizlar. Undan oldin tiriz marg'ilon berganlar. Adashdim dedi. Adashib qoldim dedi. Bo'ladi shunaqa dedi. Yana tushunmadingiz. Tushunaman. Lekin yana nima problema? Nimaga hamma o'zingizlar mana shunday ko'rsatganda nimagadir meni bolam yo'q-da o'rtada. Yo'q siz bolangiz. Zaten 3ta bo'lmagan. Bizda video syomka bor operatsiya davrida. 2ta bolani olgan. Bu qizga sizda 3ta bo'lsa ekan, 2ta bola tug'ildi deb bilgan ekan. Siz shuni bera olasiz. Bu kechasi bor hammas hozir mana operatsiya qilgan doktor. Men bunaqa syomkalar bilan emas, men o'zim siz bilan shu haqida qo'shmoq. Xolis bir, xolis ma'noda. Yana bir shubhali jihati chaqaloqlar tug'ilgani haqidagi xabar shifoxona eshigida bo'zlab turgan buviga 3 soat o'tib ma'lum qilingan. Hech qanaqa yo'l yo'q, hech kim o'sha yerda turishga ruxsat berishmadi. Keyin men rostdan ham shuncha kutdik. Lekin 12 dan keyin bizga telefonda ingichka ovozda u kichkina yosh hamshira edi. Yoshligi ovozi yosh hamshirani ovozi edi. Faqat dadasi kirsin dedi. Nimaga? A mendan ham olaversin suyunchini. Biz ham ko'pgina berardik o'sha suyunchini. Lekin faqat dada kirsin deb meni kirgizishmadi. Ne dada kirgandan keyin uzoq vaqtda kuyib olamiz chiqdi. Uzoq vaqtda. Lekin nima uchun? Nima uchun mendan ham men kuyov bo'lamdan ko'p berardim? Bu baxtni qizimi baxti men uchun undan ham katta baxt. Meni nevaralarim bular. Lekin faqat dada kirsin deb meni kirgizishmadi. Yo'lini qildim, harakat qildim. Yo'l yo'q. Ana shu panjara ortidan qorovullar ham siz kirmaysiz deb bizni uni o'tkazib yuborib meni darvozani qulflab qo'yishdi. Aytishmagan doktorlar ularni suyunchi beril, naqa suyunchi qilib aytib chiqishmagan. O'zim nimaga endi Husanboyda suyunchisi kattaroq bo'lganmi sizdan suyunchi ham so'rashmadi. Balki shunday katta bo'lgandirki, onamga aytmaydigan darajada bo'lganda, ikkisi xotam indamaydimi ota-onaga? Bular eshik ortida turgan onangizga aytishmagan. Aytishmagan. Eshik ortida turgan onamlarga aytishmagan. Xo'sh, uchinchi bola qayerda? Ularni borligini tasdiqlagan ultratovush tekshiruvi mutaxassisi bunga nima deydi? Chunki siz bilasiz-da buni. Borligi bor-da. Alloh o'ldirishdan qiynalgan. Men yo'q deb adashganim ham tan oldim. Chunki bunaqasi ko'p bo'ladi-da. Mana ko'ryapsiz odam. Men hozir endi Allohga shukr, odamlar ishonmasa birinchidan kelmaydi. Albatta. İşamasa hiç kim kelmaydi? Kelmaydi. Kelmaydi. Hiç kim kelmaydi. Lekin bunaqa ashibga suvchilarimiz ham bor. Hiç kim ideal bo'lmaydi. Hammada ashibki bo'ladi. Tirik jon borki, u ishlayapti, yashayaptiki, unda bir xil ashibki bo'ladi. Usulsiz. Tem bo'lmaydi meditsinada. Tem bo'lmaydi diagnostika absolyutni pravilni test emas. Diagnostika absolyutni pravilni test emas. Shuning uchun hamma o'zining tagida spetsial yozilgan. Bu klinikski tashxis emas. Klinikski tashxisni davolovchi vrach qo'shimcha tekshiruvlardan keyin qo'yadi. E'tibor bering deb hamma o'zining tagiga yozadi. Что это не клинический диагноз. Основной диагноз это клинический диагноз. Hamma tekshiruvlardan keyin. O'shuncha yozadi hammasiga. Это не клинический диагноз. Абсолютно to'g'ri emas, абсолютно клинический диагноз emas. Tushunyapsiz? O'shuning uchun bo'lishi mumkin. Adashish bo'lishi mumkin. Siz bilan so'ramoqchi bo'lgan prokuraturaga siz chaqirishibdi. Shu ish bo'yicha necha marta bordingiz? Prokuraturaga bir marta bordim. 19 draftda razbor bo'ldi. Razbor tushuntirish xati bilan draftga bordi. Mana shu razbor qilishdi. Shu случай bo'yicha. Mana shu случай bo'yicha. Sizni shunaqa chaqirib yuborish taqishlari mumkinmi? Mana tushunmoqchi shunaqalar bo'lsa, nima bo'lsa bu mumkin. Konechno. Mumkin, shu biz borib o'sha yerda nima hammasini aytib tushuntirib beramiz. Har doim kichkim sizga hech qanday problema nimami? Nima yo'q. Bosim bo'lmadimi sizga? Yo'q, bunaqa bosim qilish kerak yo'q. Opa-singillar gram tayyorman ular. Bo'lmadi. O'qituvchi gram ki ayol yo'q. Bunaqa nima bo'lmaydi. O'shanda berib bizga tabriklagansiz to'g'rimi? O'sha bo'lishi mumkin. Operatsiyadan keyin ayolingiz aytardi. Mana men farzandimni qidirib yuribmanda, osam bo'lmayapti. Asal maslni yolg'on gapirmayman. Men adashdim, 400% tan oldim. Chunki bo'lishi mumkin adashim.
Günleri hafta, ben sol, iki üç yıl gördüm, işte ahırda gördüm, ahır gelişti. Sizi, çünkü... Gün doğumunu da ben nasıl köp keser görüyorum ben. Çerçegenimde adaşken buluşum ki, artifaktı mahkili katı ölçüp şuna da vergen buluşum mümkün. Hani ikincisinin sertçesini kayda senegen buluşum mümkün. Ama aydı bunlar gayelerde. Çünkü üçlerde... Ama üçlerde kalkmaz, bitmez, istemez, üçte bulur. Bu narsaya kartanda etibar sizi buluşum kurmaz bu magan. Ve sizi... İki işlem çizdiler, ne de buluyoruz? Burasından üçte bulunu koyuyor mu? Yok, iki tane. Yok, iki de bulunu koyuyor. Ne mi dediğin de, operasyon kılıyan odamlar hiç kaçan üçüncü bölüm yaşamıyor. Buluşu mümkün nasıl varsa. Bu perinatal center'da üçüncü yılı şehirde işlerim. Burada dokumenturalar, şöbetiz makarış. Ondan kısa suçu baydı bulmaydı. Ama uzun işlemem şu çoğalda. Hazır günlem işlemedi şu travma. Bizga bo'lgan tahdidlar yana davom etdi. Perinatal markazi bosh shifokori o'zi bilan hurmatsiz huquq-tartibot organi xodimi bilan birga keldi. Endi bizda yolg'on bo'lgan. Yolg'onning juda ichidan yolg'on ketyapti. Ichamda opajon, ichamda. Ona ona bo'lib turib, men bolam uch joyda qimirlagan men bilmayman. Ona mana bag'rimda katta qildi. Oson, bas 9 oy ko'tarish. Endi eshiting. Endi bolam qayerda? 3-chi Bosh shifokorning iltimosi bilan biz yana tug'ruqxonaga bordik. Surishtiruv tergov ishlari Farg'ona shahar prokuraturasida bo'lganligini, u yerda tug'ruqxonada qatnashgan barcha mutaxassislar jalb qilinganligi, biroq bolalar ikkita tug'ilganligini aytishsa-da, bizga buncha xavotir va hadiklarni sababini tushuna olmadik. Вы возьмите тележурналистлик турсидеги nimalarini ko'pi. Hozir o'zlaring bilan Elvir заберите с них. Просто нама шахсларды шахсларин тасдиқлоучи ҳужжатлар. Вы возьмите, пожалуйста, Эльвира. Lekin bu bizni cho'chitgani yo'q. Ularning bu xavotirini sababini bilishga qiziqdik. Farg'ona shahar prokuraturasining 2020-yil 9-iyuldagi 15283 sonli xizmat tekshiruvi o'tkazilishi haqidagi taqdimnomasiga ko'ra, perinatal markazda xizmat tekshiruvi o'tkaziladi. Xuddi shu xizmat tekshiruvida Farida G'oziyevada homilaning 26-chi haftasiga qadar 16 marotaba ultratovush tekshiruvidan o'tkazilgan. Barchasida ikkita egiz homila xulosasi berilgan. Homiladorlikning 26-chi haftasidan boshlab o'tkazilgan 4 ta ultratovush tekshiruvida esa uchigiz homila degan xulosalar berilgan. Men unga qanday qilib tushuntirmadim, Dilmurjon. Nima deb tushuntirmadim? Yo'q, o'sha hozir ham o'tirib zuzida 3-chi bola mana taqimlar, o'sha qani deyapti menga. Ikkita qizaloq chiqqan. Endi uyda ham qizaloq shekilli. Uyda bilmayman, o'g'il yo'q shekilli. Ikkita qiz, bitta o'g'illar bor. Ha, ikkita qiz, bitta o'g'il, da. Endi shunaqa bo'lgan, bilmayman, nimagadir shu bitta o'g'il bor edi degan maqsadda bular
kub ana kamuracat kılıştı. Lekin bunga aniqlik kiritishimiz xolis o'rganishimiz Topalı bağırımda gelişim için de oğulayım ben. Kaysıdır farzandım ki okşarım ikindim. Orzu kıbır mır yürümem ve iltimas menge yordam kılıyla. Farzandı o kıyın. Kaç önden beri, üç aydan beri farzandım. İki farzandım ki karab, üçüncüsü kanakı ikindige uy bile yürümem. Onalar... Menden farzandım tortken... Tortu oğlan onalar kandak farzandızı, op koysa kandak küyge çüşüzü tasavvur kılıylar. O son bas farzandı bir oğlan berip, hiç kimge rava görmeyim ben, hemen farzandı uzun bağırıda yürsün. Cüda kıynalıp gittim. Üç ay, üç aydan beri bormakken cayım komadı. Yüreğim üçüncüsünü top dedi de, keç varalma yap ben. Yapış var yaptı işimizi. Üçüncüsü kayırdayken, üçüncüsü kimlerde koludayken, bahtlı bulup yaşayacağım olsa, karagen insanlara rahmet edemedi. Lekin insaf bilen, birini farzandını onda yıkılıp alıştan aldın, ondan razı çileyi sorup ogen yakışmaz mı? Biz hazır şimdi dua edemiz ki, üçüncü ne varam, kimlerde koluda, kandı yürüptü, onu yem görünüşü şularga okşaydı mı? Onu erkeleşlerini haklıymen, nekim bağrımda yürse, şunu haklıymen. Xudo xohlasa, icatkarlarga yem vada veremen. Elbette topilgan günü biz katta to'y qilamiz. Sizlerini taklif qilganimda elbette kelishlaringizni xohlardim. Biz ham şu Hasan boylarining topilishiga tilakdoshmiz ve şu fırsatdan foydalanib murojaat qilib qolamiz. Bizni ko'rib turganlarga o'zi qorin somay, homilador bo'lmay, farzand ko'tarib yurgan ayol balki diqqatingiz tortar. Har qanday ma'lumot, har qanday fakt, ehtimollar, har qanday bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar bizni qiziqtiradi. Sizlarga iltimos qilib murojaat qilamiz. Agar shu oilani yana bir jigarbandini qayerdadir borligi va kimdir qo'lidaligini bilsanglar, albatta bizga xabar qilinglar, chunki pastda yozilgan raqamlar ham murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizlarni chiroyli xush xabarlaringizni kutib qolamiz va bolamni bo'zlab turgan ona va buvisiga shu oilaga berilayotgan yana Allohning inomini qaytarishda o'zingizni qo'shishingizni tilab qolamiz. E'tiborlar uchun rahmat. Rahmat. Hazır. Hazır. Demek şu bittasını eğer olsak, rahat hakikaten yok. Albatta. Yüzme okulamıza. Albatta. Kelasilere. Albatta kelasilere.